Dovud ata chegara bojxona postiga Rossiya Federatsiyasidan Lada Largus rusumli avtotransport vositasida kirib kelgan fuqaroning qo'l yuklari va bagaji bojxona nazoratidan o'tkazilganida fuqaro pnevmatik to'pponchani olib kelayotganligi aniqlandi. Rossiya Federatsiyasidan Qozog'iston Respublikasi orqali Lada Largus rusumli avtotransport vositasida kirib kelgan fuqaroning bagaji hamda qo'l yuklari belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazilganda uning qora sumkasi ichidan Stalker rusumli pnevmatik to'pponcha hamda unga tegishli bo'lgan 25 dona gaz balonlar va 1482 dona pnevmatik to'pponcha o'qlari aniqlangan hamda ashyoviy dalil tariqasida vaqtincha saqlovga olingan. Xuddi shunday yana bir holatda Davud ota chegara bojxona postiga Lacetti rusumli avtotransport vositasida kirib kelgan fuqaro bojxona nazoratidan o'tkazilganida esa Rossiya Federatsiyasidan Qozog'iston Respublikasi orqali Davud ota chegara bojxona postiga kirib kelgan fuqaroning qo'l yuklari va bagaji belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazilganda unda bojxona xodimining og'zaki so'rovida aytilmagan va bojxona deklaratsiyasi yozib ko'rsatilmagan va tegishli ruxsatnomalarga ega bo'lmagan Ansar BRT 9 mm kalibrli shovqinli to'pponcha hamda 9 mm kalibrli rezina uchli pnevmatik patronlar aniqlangan hamda vaqtincha saqlovga olingan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasiga pnevmatik qurollarni olib kirish tartibi O'zbekiston Respublikasining qurol to'g'risidagi 550 sonli qonun tartibida amalga oshiriladi. Unga ko'ra, O'zbekiston Respublikasiga har qanday pnevmatik qurolni olib kirish O'zbekiston Respublikasining Ichki ishlar vazirligidan berilgan ruxsatnoma asosida amalga oshiriladi. Bundan tashqari, qurollarni olib kirishga har qanday urinish O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 221-1 moddasiga asosan ma'muriy javobgarlikka tortishga asos bo'ladi. Mazkur holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.